Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Muhammad Botirjon Bahodirov. Bugungi videomda ukam bilan Bedwars o'yinini mazza qilib o'ynaymiz. Buning uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Chunki haligindagina obunachilar, sizlarga rahmat. Bitta videoyimni 83 ta odam ko'ribdi. Bunisini endi 20 ta odam ko'ryapti ekan, ikkinchisini endi Qirollik serialdan boshqa serial ham olish kerak. Shuning uchun chalg'ish uchun, sizlar chalg'itish uchun mana shu Bedwarsni o'ynaymiz. Bu Bedwars juda zo'r bo'ladi. Ukam bilan o'ynaymiz mazza qilib. Endi o'yinni boshlash uchun hozir ukam ham salomlashib qo'yadi. Salomlashib qo'y. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Muhammad Rizo Gaming. Yaqinda mana kanal ochishim mumkin. Ha, samanga ochtirmayman baribir. Bu otsa bittada tugab qolaveradi-da buni kanalida anaqalar. Nima Ne, bu? Shorts bilan ko'ryapsizmi? kuchayib ketsam. Shorts bilan kuchaysan ham sotib olasan baribir. Nimani? O'sha videoning anaqani. YouTube kanalim. Ha, sotib yuboramiz, pul bo'ladi, pul. Nima? Aldadim do'stlar, baribir men 100 mingta obunachi qilsam ham kanalimni sotmayman, 1 millionta bo'lsa sotaman-da. Kelasi qilib olgin, yaxshi bo'lmayapti ekan. Nimanga? Aldadim, ko'p yil anaqa bo'ladi. O, 1 milliontaga ham ancha bor. Men hozir hujumni boshlayman. To'xta, bu yerda bag'da anaqalar yo'q-u. Devanlar, ko'rdingmi? Bor ekan. Ha, yaxshi. Unda biz qo'yib bo'lmayapti shu narsa. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ovozini sal ko'paytiraylik. Sen Давай. ovozingni pasaytirib ol. Unda naryoqda o'yna. Bo'lmasam ovozim chiqmay qoladi. Ovozing sal baqiribroq gapirasan-da. Hozir ikkalamiz bitta joyda o'ynayapmiz, chunki server ochiq. Ana shuncha narsa qilishni o'rniga ikkalamiz yonma-yon turamiz, bitta Wi-Fi'ga ulangan bo'lamiz. Bo'ldi-da. Давай bo'pti. O'rtaga o'zimiz hozir yig'ilamiz. 3 marta o'ynaymiz, chunki sizlarni ham vaqtlaring ko'p, sizlarni ham vaqtlaring tig'iz. Bular videosini ko'ramanmi demaysizlar. Deyishlaring mumkin. Shuninga biz ozgina minutli qilamiz. Unda hozir qilichni yaxshirog'ini olaman. Yig'ilib qolibdi. Minecraftda bitta bagi bor, o'chib ketaveradi-da hamma narsa olgan narsalar tachab bo'lsalaring o'chib ketadi. Shunga bu yoqda biror yaxshirog'i yo'qmi? 15 ta almaz, 15 ta almazni qayerdan topaman? Bitta qilich olamiz. Bitta kirka. Yo'q, yetmas ekan. Blok olish kerak, blok. Men yellow ekanman, sariq ekanman. Sariq. Ketdik endi o'rtaga. Chiqur. Nimaga? Bo'ldi, endi urushamiz. Nima bo'lsa bo'ldi. O'rtaga bor. Krisachilik qilib men bor ekanimni urib yuborma yana. Unda anaqa san yutqizgan bo'lasan. Vuy, 54 ta almaz. Qayerda? Vuy, kuchayib ketadi endi bu. Men buni ko'rolmayman axir. Turib Vo. Tushib ketmay. Turib ol. Ovozi eshitmayapsanmi? Men ketdim. Vuy, 60 ta almos. Vuy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qochish kerak, qochish kerak. Yaxshi birani olaman men. Unda ukam chopib ketadi orqamdan. Voy. Bo'ldi, endi shunday qilib yuraman. Chunki hozir men redman. O'q olishim kerak, o'q. O'q? Ha. O'q, men. Video. Kimdir aytgan ekan. Ay, bo'ldi, uni aytmay qo'yaveraman. Bo'ldi. 64 ta yig'ilibdi. Hozir yaxshilab kuchayamizda PvP qilishni boshlaymiz. Oho, bular insofsizlar ekan. Men bularni insofli desam, insofsiz ekan-ku. Men ketdim. Mana endi branya olaman. Branya qimmat ekanda. Mayli. 22 ta qoldi. Sal keyinroq narsa olaman. Bo'ldi. 2 ta 6 ta. Voy. Sen kelgin bu yoqqa. O, yana ko'ryapman seni. Voy, jo'g'oldi. Ha. Ma. Ma. Ketdik, davolab kelamiz. Zonaga. Hamma o'zini zonasiga. Voy, bo'ldi, yutqizib qo'ydim. Hamma o'zini zonasiga. O'zini zonasi yana kuchayib ketsin. Bo'ldi, vaqt cho'zilib ketadi unda. Yo, yana urush bor. 6 minut bo'lib qolibdi o'zi. Bitta o'yin kerak unga. Yana bitta o'ynaymiz, bo'ldi. Ungacha kuchayib olamiz. Narsalarim senga tushdimi? Yo'q. Ha, yeyapman nima narsalarga. Nariyoqqa o't. Nima topding? Bitta alma. Mani urgani kelyapsan. Nariyoqqa o't olinda bedvas bo'lmaydi-yu. Kel baqa. Hali urushmaymiz. Tezroq urushamiz, o'yinda bu. Men narsalarimni qilib olay. O'yin endi chidash kerak. Do'stlar, agar hamma meni to'ydirib yuborib, anaqa desa, nimadirda, hamma server oching desa, mana server ochaman agar ushlasalaring. Unaqa qilma, men kuchsizman hali. Urushasanmi? Urushasanmi? Endi men bilan gaplash. Sen man nima deyapsan? Voy, Krisa. Sen baqa. Bo'ldimi? Voy, voy, bo'ldi, bo'ldingsan. Sen shunaqa kuchayganmisan, Nay, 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 nay. Kech tushib ketadi bunaqada. Joyingga boraver. Ha? Boshqatdan kuchaylik, yaxshiroq. Ana, voy Krisa. O. O. Bo'pti, ketdim. Akang kuchaydi o'zi. Hayır. Bo'pti, bo'ldi, yaxshilab kuchayib olarkanmiz. Bitta o'yin o'ynalamiz shekilli bo'ldi. Men hozir men blok olishim kerak. Hozir urushmaymiz. Oddiy kuchayish yo'llarini qilamiz. Agar urushsa yomon qilaman. Bo'ldi, urushaman. Tamam, nima deyapsan? Hozir men ham blok olib, keyin o'zim boshqacha gaplashaman. Bo'ldi, men endi boshqacha gaplashaman. Ke. Uy, jicha qoldi. Baribir yana qaytib ketasan. Sen qayerda yuribsan, ko'rmayapsan sariqda. Ha, bo'ldi, voy Krisa. Ketdim men. Nimadir demoqchi edim, esimdan chiqib qoldi. Endi nima? Mana shu yerda qamayman. Ha, bo'ldi. Man ham Bo'pti, qochib ketyapman. Oh! Man snayperman, man bilan urushmagan. Bo'pti. Eh, Deyman. Yo'q, men bog'daman. Menga hozir blok kerak. Man ana tepaga chiqib ketaman, izumrud olgan. Voy. Aqlli, qayerdan bilib olding? Ha? Qayerdan bilib olding? Bilmadim o'zim. Endi bildim. Endi bilding? Hı. Bo'ldi, endi qo'yib qo'yaman. Nima qilyapsan qarab? Yoningga bordi-ya hozir. Oh, zo'r teyaptimi? Izumrud! Izumrud bor ekanmi o'zi? Nechta tushdi? 1820 ta. Ha, bo'ldi, ko'rdingmi? Voy dod, qoch, qoch, qoch. Men bilan Kuchim yetmayapti. Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch. Yo'q. Voy, atalab qilding-a sen hozir? Eh, meni yutish qiyin bo'ladi. Mani devorni sindirayotganlaringni bilib turibman. И o'zingnikini sindirib qo'yadingmi? Ha? O'zingnikini sindirib qo'yadingmi? Yo'q. I. Mana hozir sindirganga ketdi. Qonga qon, jonga jon. Qanisan? Yetib olishim mumkin. Nima sindirmayapti? Sindirmaydi meniki. Nimaga? Men kuchliman. Sindirib bo'lmaydigan qilib qo'yganman. Sen qanisan? Ha? Ha, ushladim, ha, ushladim, ha. I, bo'ldi, yutdim, yutdim. Yana o'ynaymiz. Bo'ldi. Yo'q, oxirgisi. Bo'ldi, do'stlar, video to'xtadi. Mana men yutdim. Yo'q, yana. O'shanda kirkada sildirish kerak edi. Ketdi yana. Bo'ldi do'stlar, Ketdi, keyingi boshlandi yana. Yana videolargacha. boshlandi, yana boshlandi. Bo'ldi, mana ukam ko'kana do'stlar, keyingi videolarda albatta juda ko'p o'ynaymiz. Hozir vaqt yetmaydi, chunki vaqt juda ko'payib ketdi, o'yin juda qiyin bo'lib ketdi. Keyingi videoga inshaalloh juda ko'p o'yin o'ynaymiz. Uning uchun ham agar ukam bilan yana hozir do'stlar 100 ta odam ko'rib 5 ta like yig'sak, o'shanda biz ukam bilan Java versiyada Mini-Stacks'da o'ynaymiz. Men Java'ga kirmayman. O'shanda Bedwars bor. Yo'q. Bedwarsda o'ynaymiz. Unda hamma bo'ladi, odamlar bo'ladi. Hozir ikkalamiz o'ynamaymiz, hatto. Juda ko'p odam bo'ladi va ko'pgina o'ynaymiz ukam bilan, to'g'rimi? Yo'q. O'shanda sen yutasanmi, yo'qmi? O'shanda bilib olamiz. Yo'q, o'ynamayman. Unda sizlar bilan men Muhammad Botirjon Bahodirov, Muhammad Botirjon Gaming bo'ldi. Bugungi video yoqqan bo'lsa, albatta like va podpiskani bosib qo'ying. O'yin nohaqli bo'ldi. Nohaqlik, nohaqlik, nohaqlik. Bo'pti unda, xayr. O'yin nohaqli bo'ldi. Men xayrlashmayman ham. Nohaqli bo'ldi. Bo'pti, bir. Mana o'zimni devanimni sindirdim. Bo'ldi. Bo'ldi, men yutdim. Men yutdim. Mayli, bir marta, bir marta bo'pti. Yutdim. Endi keyingi videolargacha xayr. Men Ura, sizlar bo'pti, bilan xayr. bo'ldim. Ya, o'zim skinimni qo'ya olmadim. Yangi versiya tushirdim hozir. 1.20 versiyada ashuncha qirollik serialini olaman degandim. Ukam bilan ulanib o'ynash uchun mana shuni qildim. Ketdim men urushaman. Endi keyingi videoda qirollik versiyasi qirollik chiqadi. Faqat u birinchi fasli tugadi. Endi ikkita bo'ladi bu safar. Chunki menga Men ideya ham o'ynayman, men kelmayapti. ham o'ynayman. Ha, o'shanda ukam bilan birga ulanib o'ynaymiz. O'shanda zo'r chiqadi. Ideya kelmayapti. Agar yaqinda bo'lishi ham mumkindir. 1.20 versiyadan ko'chirishimiz mumkin. 1.16 bir hozir 1.15 damiz. Ko'chirishimiz mumkin boshqa shu versiyaga hammasini, chunki ukam bilan ulanib ham o'ynash kerak o'shanda qiziqarli chiqadi. Unda keyingi videolargacha xayr. Bo'pti, xayr. Xo'p.